Buni qara, nima tushyapti menga? Sol deyapti. Бля, ku. Nomusizga tushirdi. Assalomu alaykum aka, strimga Alaykum omad. assalom, rahmat. Mizer bilan Kerryda o'ynashni sizdan, sapda o'ynashni Amal akadan o'rgandim. Ha? От души rahmat, Bekzod. Baraka toping, mana shu tan olish ham мужик ishi, bolalar. Hozir ancha muncha bolalar kuchaygan, haligacha misol tan olishmaydi-da, mana shu strimdan o'rganganmiz deyishga даже tili aylanmaydi hamda, lekin KSV. Ha, ancha muncha narsani misol 2020, 2019-yilda bunaqa tez o'yin bo'lmagan. Oldin вообще eskicha anu nima deydi, sekin o'yin bo'lgan. Hozir juda ham tez o'yin. Ko'p narsani strimda misol daggerlarni yerga tashlab, урон olganda keyin olib dagger qilib qochib ketib, misol man ko'rsatganman-da endi. Bu fakt narsa, man anu kibr yoqib hozir понтоваться qilmayapman, lekin fakt narsa. Oldin hech kim qilolmasdi bunaqa narsalarni. Man mana shu strimlarda ko'rsatib, bolalarni ancha tezligini oshirganman. Nima qilishni, qanaqa чувствовать qilishni ko'rsatib qo'yganman-ku. Mana shu 6 yildan buyon strim qilaman. Har bitta фишка larni ko'rib, bolalar o'rganadigan o'rganadi, oladigan oladi, misol. Olmaydigani hali ham D rankda yuribdi. To'g'rimi, Radik? 50 ga chiqib. Mana shu даже konfig klaviaturada o'zgartirish ham oldin bo'lmagan. Oldin мышка da mana bunaqa o'tkazilardi. Man oldin esinglarda bo'lsa, o'sha faqat almashtirib turardim esinglarda bo'lsa. Hozir unaqa qilmayapman. Chunki уже charchaganman, unaqa tez o'yindan. Chunki уже Chat GPT man hozir bo'laman. Снайпер что-то нормальненько. Нормальненько o'ynayapti что-то. Так, Anvar donat qilyapti. Amalmi или Ares? Endi hozir nimadir desam, ikkalasi Xil ham pozitsiyada, Ha, ular. ikki xil pozitsiya. Ikkalasida misol bittasi core bo'lsa, bittasi support, midder misol. Kacherda ko'rmaganman lekin Amalni kacherda o'ynamaydi lekin. Yo'q, yaxshi soladi Amal ham. Yaxshi soladi lekin mana bunaqa серьезный. Ha, topovый carry emas lekin. Да. Но support lekin номер один. Aresni misol uchun supportni ko'rmaganman. Uch olganimda borardim quvlab. Sapib olamiz. Bo'ldi, Hgiga turib olamiz endi. Soatdimi snayper? Ares catcher misol uchun. Amal support. Amal catcherda unaqa o'ynay olmaydi Aresdagi, Ares supportda o'ynay olmaydi Amaldagi misol. Но, midda tursa ikkalasi teng deb o'ylayman. Ha? Lekin Siz nima deb o'ylaysiz? Men o'ylashim bo'yicha bitta Amal sizga qarshi qo'rqmay turadi bitta. И Ahror bo'lmay turadi. Qolganlar qo'rqadi. Keyin bitta narsa bor, Amalda опыт ko'proq. Ko'proq опыт i bor. Endi Amalni ham misol настрой ga bog'liq-da. Amal o'ynasa bilasizlar-ku. O'ziga yarasha псих герой lar, Magnuslari bor. Ikkita RP beradi aziz bitta o'ziga. Amal пиздец o'yinchi. Просто endi charchaganda, necha yildan buyon misol o'ynab kelyapti. Hozir lekin yana oshyapti o'yini, брат. Mana misol Andijonga shundoq состав yig'di, Amal bitta o'zi. Kapitan bo'lib Ha, bordi. Kapitan bo'lib, komanda yig'ib, misol o'ziga kacherlarni oldi, supportlarni oldi. Ularda ham нормальный da misol uchun komanda bor edi o'sha payt. Xuja, Sher. Sher Muhammad o'ynamadi, Ares. Lucky TV o'ynadi Sher o'rniga. Chunki bizga qarshi уже sal серьезный roq komanda yig'di. Но, hammasi o'yinchida, Dotada o'ynab yurgan bolalarda. Anu, 20 ming plyus hammasi. Ha, anu oddiy komanda emasda. И также bizada ham xuddi shunaqa. Tyson Shoh. Tyson Shoh, man misol One More hisobga olmasak. Azil albatta. Chat portlaydi hozir. Yo, One Morechi, yo bitta o'zi yutadi. Yo, bitta o'zi lift qiladi. Yo bitta o'zi soldiradi. Ha, shunaqa o'yin. O'yinchi. Lotereya. Погода. O'zi bilasizlar-ku, Vammor qanaqa o'ynashini. Yo o'ynolmaydi, yo пиздец, bitta o'zi yutib beradi mana shu o'yinni. Voy, snayper 2 mi haliyam? Snayper olib ketdi. Qo'rqyapti-da. Charchadim. Nimadan charchadingiz? Уже zaryadingiz tugadimi? Olmadingizmi? Hozir zaryadni qilib kelay. Ozodlashib o'tib urushga. Ozod. Urushga? Kimnidir ozgina uring. Beka! Ahror достойный turadi, to'g'ri gapirdi. Да, достойный turadi Ahror, топчик-ku ukam mani. Mana shu ukam yoshligidan strimlarimni ko'rib o'sganda mana shu Ahror. Bitta Ahror tan oladi hammasini ichidan boru, hammasini ichidan bitta Ahror tan oladi har doim. Har doim признавать qiladi mani. Har doim men bilan bo'lgisi keladi ukamni. Ahror топчик. Misol yomonlik anu qilmaydi mani, misol ko'rolmay unaqa anulari yo'q, belgilari yo'q man. Chunki Shahrisabzga borganman uyiga. Man Ahror топчик ni uyida 3 kun yotganman. 3 kun uxlab turganman. Чётки mehmon qilishgan mani aka ukalar. 3 ta aka ukada ular. Bitta orasidan, o'rtasidan bitta Ahror chiqqan pro bo'lib. 3 ta aka ukadan. Uchalasi ham дотер, родной aka ukalar. Mana shu akalari aytadi-da. Aka deydi, biza 3 ta aka ukamiz deydi. Mana shu televizorni ko'ryapsizmi deydi. Mana shu yerda ko'rpacha tashlab har kechasi sizni Otash bilan, Otik bilan 1ga 1, 5ga 5 o'yinlaringizni kuzatib har kechasi uxlardik deydi. Mana shu kibr yo'q-da, mana shu kibr degan narsa yo'q aka ukalarda. O'zi viloyat ko'pi shunaqa mehmondo'st, nima desa bo'ladi, kibrsiz viloyatdagilar hammasi почти shunaqa. O'shaning uchun menga har doim oddiylik yoqadi-da. Mana bunaqa nima desa bo'ladi, выебон, понт lar umuman yoqmaydi. Oddiylik har doim yoqqan menga. 3 ta aka ukada bitta Ahror chiqqan orasidan. To'ldirmadimi zaryad? Yo'q, uka. Har doim ko'rishganda oldimga yugurib keladi Ahror топчик. Ой, бля, донат qara, смотри, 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 да, смотри, смотри. Joyi keldimi deyman. Смотри, yettita tur keldi yana. Yo, aka, nima qilyapsiz? Бля, nima deb? Amalga и Farhodga донат. Voy, бля, shunaqa xursand bo'lishadi, Akmal aka. Shunaqa xursand bo'lishadi, xudo xolasa, hozir man telefon qilaman, Man jigarim. hozir qilaymi? Давай, давай, позвони, набери. Громкий qo'yaman. Manga stun beradi hozir. Ye. Amal. O'chirib qo'yib, farq qilamiz. Kimga? Fara. SSNPmi? Oy. 74 uchun telefon qilish стоит. Fara, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Что там? Qandoq, nima qilyapsiz? Farhod aka. Громко da siz Aziz strimida gaplashyapman siz bilan. Tinchmisiz? Assalomu alaykum, qalaysiz? Va alaykum assalom. Tuzumsiz, bezovta qilib qo'ymadingmi? Yo'q, yaxshi. Nima qilyotgandingiz? Да, zo'r, jigarim. Ha, uyda dam olib turib. Hozir, короче, to'rt, yettita to'rt донат keldida. Oo, Eshityapsizmi? Ha, 4 444 000 so'm keldi донат. Kimdan deb o'ylaysiz? Unaqa донат bitta odam qiladi-ku faqat. Kim o'sha? Ha, senator Akmal aka. Короче, yarmi sizga, jigarim, yarmi Amalga ekan. Hozir tashlab yubordilar, bolalarga yetkazing deb. Yo'q, e. Ha. Sizga Ha, sizga unaqa kartangizga tashlab yuboraymi yo naqd berib yuboraymi? Qanaqasiga qulay sizga? Farqi yo'q, karta tashlab yuboraman, xohlasangiz. Давай, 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 karta tashlab yuboring. Manga tashlang, Fari. Bo'ldi, rahmat, kattakon от души. Bo'pti. Bo'ldi, Akmal aka bilan ko'rishganda o'zlariga ham biroz aytarsiz. Ha, yo'q. Xudo xohlasa. Omonatni yetkazishdi deysiz. Ha, stream kiraman hozir. Давай, давай, kiring, jigarim. Rahmat. Xo'p, arziysiz. Ha. Ha. Amalga qilamiz. Xursand. Kayf berib qo'ydi. Ha. Farhod. Tamam. Farhod 100% o'yindami yo'q? Yo'q, o'yinda emas. Ana, o'yinda-ku bu. E, Datil kim bilan o'yinda bu? Voy, bittada topaman-da. Vlad. Voy, бля, yana. Да. Dendi ol. Endi olib tashlagin. Бля, mazza qiladi hozir Amal. Uy. Pul kerakmi? Tushunmayapti. Spektr urib qo'yib, Amal bilan yozishib o'tiribdi hozir. Caliente este amor. Опа, видел, как я отошел, родной? Нет, ты видишь это? У него еще 14 тиков есть, ебать. Раз, раз, тычку. Ууу! Кому не нужны деньги, говорит. Пиши карту тогда. Номер. Включи телефон. Мы дозвониться не можем тебе. О, jonli. Не-не, какой pishdim, родной? Какой pishdim? Qilaymi? E, on. Chaqirilayotgan abonent Или на стрим закинем ему. Он стримит, посмотри. Да. А? Донат qilsa bo'ladi. Да, стримит он. Стримит? Да. Давай, короче, ketdi bolalar. Давай. Давай. Так, hozir. Akmal aka, вы лучший. Спасибо за такую мотивацию дотерам, бля, boru. Так, xo'sh. Amal qani? Amal Dotirovich. Стримит он? Strimida komment yozishyapti. Amal Azaga qarang. Aza tel qilyapti deb yozyapti подписчик lari. Так, где ссылка? Amal aka 2 million донат deb yozyapti Amalni подписчик lari. Tirikchilik. Так, введите сумму. Так. 72. Yo, birinchi man senator deb qo'yamiz. Mana buni, короче, 1 1 1 1 1. 1 1. А, нет, вот. 1 лям 111 тысяч. Скинем сейчас, а потом еще 1 лям 111 тысяч, понял? Ну-ка, какой он ответ сейчас даст. Вперед. Так, pay me. Оплатить. Xush kelibsiz. Так, подожди. Вот это сканируй, по-моему. А, подожди, номер карты здесь. 2486. А, нет, 8600, 20, 4904, 12, 19, 2486. Да? Вот здесь нужно писать месяц. Месяц, год нужно писать. Или подожди, подожди, подожди. Давай. Да, я с телефона лучше сделаю. У меня лучше получится. Манекен его? А, Короче, сейчас с телефона попробуем сделать. Сейчас, секунду, пацаны. Так, месяц, год не буду писать, а то на стриме сейчас палится. O'sha yerda tashlash Так. kerak. Qochayman, o'ynab turaman. Yo'q, e, man donat qilyapman-ku. Yo'q, qarab turamiz. Bolalarni o'zi yutib qo'yyapti manimcha. Comeback qilamiz, родной. Comeback qilamiz. O'zi amalga donat qilaylik. Так, o'yinda hozir Amal Dotirovich qani? Ссылка ga bos. Ага. Сейчас, ребята, секунду, хорошо? Сенатор. Один, а, нет, давай сразу, 2, 2, 2. Сразу, а. Сразу, 2 million 222. Bam! Вперед. Сразу 2 million tashlab yuboramiz. O'yin anavi qilmaymiz. Так, сейчас, секунду. Такс. Ketdi. Tushdi amalga. Hozir tushadi. Eshitamiz ovozini. На город наш. Как раз comeback qilish kerak ekan. Все, донатим. Oy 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 oy. Mana amalga tushdi. Веб-камеру включи, бля. Qisi, ахаха. Донат мощный siku. Akmal aka, assalomu alaykum, говорит. Спасибо, брат. Включи звук. Звук включи. Вот поэтому у него мало донатов, да, он не общается. Bo'ldi. Eh, o'yin ketyapti. Faraga tashlamaymizmi сразу? Faraga ham tashlaymiz hozir. Ana o'qib yuboring. Turibdi. Yo'q, звук ini yoqing, звук ini. Yo'q, amalli звук ini, звук ini, звук ini. Нет, выключил. Что за сексуальную песню он слушает? О, Джаз. Amal qo'y. Man qildim, o'chiq edi. Алло. Алло, assalomu alaykum. Как ты? Ва алейкум ассалам. Как ты, Амаль? Все хорошо? Спасибо, хорошо. Жив, здоров? Да. Прикинь, ты мне написал, я думал, это фейк аккаунт, который... Такие же аккаунты много есть, уже старый. Я думал, ты это сделал, другой открыл. Не, мой же с точкой, брат, уже старый. В конце точка же есть. Я думал, ты этот ник поменял, и другой кто-то открыл. А, как сам, брат? Спасибо, хорошо, там аквалеге задавайте вообще. Да, короче, он мне скинул 4 ляма 444 тысячи, понял? А, Сказал Амалю и Фарход аке, ну, то есть с СНФ, понял? Да, спасибо огромное, аквалеге, от души благодарен. От души, братец, от души. Красавчик. Обрадовался? С морали вышел, да? Проебал, оказывается, я смотрел. Telefonni o'chirib qo'ymasin, ha? Всегда выключен. Да, anaqa o'sha Andijondan qaytgandan keyin ozgina shamolladim. O'shanga o'chirib qo'ydim. Assalomu alaykum, брат. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Qalay tuzimiz? Узнал, кто это? Да, Beka. 10 marta telefon qildik. Aziz strimidan sizni strimingizga o'tib, bolalar kommentlar yozib tashlashdi, telefoningizni yoqing, telefoningizni yoqing deb. Да. Man Advani fake akkauntimi deb o'yladim o'sha. А так нереальная, да, поддержка от сенатора, брат? Да, не говори вообще. Ладно, чё, удачи, потей, брат. А сейчас ты не будешь играть? Не, я сейчас с подписчиками в топ-1 играю, брат. Дома буду, зайду к вам тоже. Amal, ertaga keling топ-1 ga. O'zi man sizlarga turolsam o'taman обязательно. Bo'pti. Да, выздорови, брат, потом. Приезжай, мы в любой момент здесь будем. Хорошо? Все. Акмал aka, спасибо передай, я тоже напишу ему. Да, напиши ему Спасибо за сам поддержку. Тоже этот лично. Спасибо скажи. Все, хорошо. Давай, Аза. Давай, брат, обнял. Хороший игр, спасибо. Хорошо, брат. От души. Давай, брат, хоп. Hadeb keyin gapirmasa bo'lmasdi. Bo'ladi. Ikkita to'plam. Bo'ldi, bo'ldi. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Endi keldinglarmi? Berib turing. Ana boshqa donatlar qolib ketdi, boru. Хорошо. Xo'p. Beraman. Ha, donatlarni o'qing. Qolib ketdi boshqa donat. Спасибо. Спасибо от души. Вот такую возможность дают дотерам Akmal aka. Красава, бро. Chiqib ketib qoldimi? Да, сейчас. Gap yo'q lekin. Gap yo'q, boru. Таких людей бы побольше, добрых, которые поддерживают игроков с Доты первой. Хороших пацанов. Да. Лучший. Mana shu yerda chiqarmikin kimdir, a? Теперь камбэкаем? Hozir 15-20 ta уровень bir-biriga yaqin pro игрок lar bor. Lekin o'shalar Aza Otik, Amal Kollapslarni strimlarini ko'rib, o'rganib, shu darajaga chiqishgan. O'zbek dotasi legendalari shu to'rttasi. Да, конечно. Анонимно. Конечно. Bu fakt narsa, lekin haligacha misol Otashdagi hali kachir yo'q, bolalar, man sizlarga aytaman. Endi man har doim aytganman, misol o'zimdan yasab olib, там kimnidir kamsitib aytmayman. По факту, как оно есть, так aytaman. Har doim misol Otash mani tan olmagan bo'lsa ham, man lekin Otashni har doim tan olganman. Man shu топ-1 kachir deb qo'yganman, har doim aytaman, kim so'rasa ham, любой ga aytaman, haligacha ham Otashdagi kachir chiqmagan. Otashni o'yini вообще boshqa darajada edi. Misol hozir o'rganib olishdi, misol Ares, там Samanlar bor, там har xil kachirlar bor, lekin Otashni darajasida emas hali. Man chunki o'ynayapman, ko'ryapman, man сразу aytaman, man fakt narsani aytaman, честно aytaman. Kimnidir maqtab yo kimnidir maqsad anu Yomonlar. Yomonlab emas. Fakt narsa aytaman, Otashni boshqa darajasi edi. Действительно соперник dek bilardim Otashni. Aza, брат, salom alaykum. Va alaykum Zepro assalom. Game kim? Qatli bola u. Game Qozog'iston. U o'zi Karis. Karis bola. Qozog'iston. Voy, rampage, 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 rampage. Voy, onalarini yemsin. Ha, bo'ldi, rampage bo'lmas ekan. Бля, rampage edi mana shu yerda bor. Urmaysizmi? Uring tezroq, блядь. Voy, triple kill. Voy! Pishdingiz. Lagunu. Хорош boru. Ultra, ultra bo'ldi. Давай! Давай! Bo'ldimi? Хорош. Давай, давай. Дальше mi? Давай, давай. Дальше. Double rampage. Ayo, bo'lmaydi lekin, брат. Laguna ham yo'q. O'lasiz. Olti o'qladi. Ова! Хорош. Да, я все под контролем, родной, ты чё? Statusga qarab o'ynashni o'rganibsizmi? Jo'la 13 0 ekanman. The Pro Game kim? O, тихо, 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 тихо. The Pro Game koreys bola o'zi. O'zbekistonda yashagan, O'zbekistonda tug'ilgan manimcha. Hozir Qozog'istonda yashaydi. Hozir qozoq. Kimni? Валить qilamiz. Omnika. Shniper yoki Omnik. Rampage ko'raymi? Umuman bosqich. Oy, boshla. Bo'stonliqga qachon top 1 endi? Bo'stonliqga qachon top 1? Azi? Xudo xohlasa. Boramiz. Shakarni strimdan ko'rib o'rganganman. San o'rganganman deb o'ylaysan, hali o'rganmagansan. Aykatdan chunchasini yutib qo'yaman, mana yasay kirdim bitta. Otash hali qaytadi, ko'rasizlar. Просто mana bu yerda Otash tanimaydigan bolalar ham borda o'tiribdi. Otik. Otash 2023 ketganda, Amerikada hozir. Lekin u qaytadi. Kuchli bo'ladi. Qaytadi. Mani Bir oy o'ynaydi, tiklanib oladi o'zini. Keyin yana sola-sol boshlanadi boru, Aza Otik. Hamma sog'ingan, bilaman. Tanirmisiz siz Otikni? Сука. Bir shakarmisiz? Ya endi kecha chiqdingiz o'shaning uchun aytaman. 220 volt. Bas. Tugatish kerak. Mana shu Otik kim taniydi? Plyus bosib yuborsin chatga, ko'raychi plyuslarni. Otash taniydiganlar bormi? Kim u Otash? Otik, Otik Solani taniydiganlar bormi? Yozib yuborsin chatga, plyus bosib yuborsin bolalar. Bechora snayper заебал bo'ldi. Tavba qildim. Yo'qma, boshqa odam edi. Valla ukam bermayman boshqa. Yo'qmi boshqa odam edi. Boshqa bermayman senga. Амаль Дотерович, салам алейкум, родной. Как сам? Как джип Nissan? Или как сало килограмм? Или как в детстве Ван Дам, ёпта. Mana plyuslar ketdi. Ketdi. Ketdi plyuslar. Voy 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 voy. Yo, jonlar, yomon ketyapti-yu plyuslar. Voy voy voy. Hech kim tanimas ekan. Otashchi. Otik Slavik. Gap yo'q, gap yo'q. Otashni o'zi ko'rsin. Otashga поддержка чисто, mana shuncha odam kutyapti Otashni. Otik comeback, comeback Otik. Yo, bizaga donat bo'ldi. Turib. Assalomu alaykum, aka. Oldingidek Otik bilan sizdagi qarama qarshi o'yinlardagi performans yo'q. O'sha bir birlaringizga qarshi o'ynagan o'yinlaringiz 10 martacha qayta ko'rgan bo'lsam kerak. Ronaldo Messi berdi. Лучшие, лучшие, Брат, лучшие. Donat, donat bo'ldi. Что там? O'sha payt siz bilan Otash o'ynaganda. Kim, kim? Bekzod. Bekzod. Rahmat donat uchun, bro. O'sha payt, ha. Siz bilan Otik o'ynaganchalik противостояние bo'lmagan ekan. Shu o'yinlarni kamida 10 marta qayta-qayta ko'rgan ekan. Haqiqatdan lekin. Haqiqatdan shunaqa. Просто u топовый catcher, man топовый mider bo'lganman. Endi hozir топовый feeder bo'lib qolganman. Топовый feederga aylanganmiz hozir. Endi misol bor, o'yinchilar bor, lekin o'zi Otashga nisbatan против o'ynalganda qanaqadir серьезный o'ynashga to'g'ri kelib qolardi-da. Chunki yutqizish og'ir kelardi-da Otashga har doim. O'shaning uchun hamma terlagan o'sha paytlar. Otash moral qilib qo'yardi-da, chunki yutib qo'ysa. Hammani moral qilardi, o'shaning uchun hamma harakat qilardi yutgani. Bekadakada. Beka ham bitta yutsa bo'ldi, mikrofon bermaydi-da. Ikki odam bir oldi. Beka bitta yutib qo'ysa bo'ldi. Tinmaydi. Tinmaydi. Yetkazmasdan bitta bitta давай dedilar. Kelgan bolalar ham Bekani yutishga keladi-da mana shuni. Og'zini yopaylik deb. Lekin Lekin пока qiyin. Hech kimga не удалось. Voy, mana nimaga? La olti. Endi ochildi bilan. Rahmat donat uchun, donat keldi, Beka. Устал, наверное, да, ты тоже? Не? Нормально? Да. Uxlamaganman, ozgina лень bo'lyapti. Keyin turib ketgan, uxlamadingizmi? 1,5 sutkadan beri uxlamadim. Yo'q. Ishga ketdim ana. Voy, jonlar. Lazis просто plyus qo'yyapti. Ha, Otash taniysan deganimga. Да. И Otabek yozyapti. Top 1 nom bilan kompyuterxona ochsak qarshi emasmisiz? Endi Uni mana обговариваться qilinadi yoki uni ko'rishib gaplashilinadi adashmasam. Да, 100% uni ani обязаловка lari bor. O'zim ham поддержка da bo'laman, jigarim. Совместный man nomimni ishlatsangiz, bemalol birga ishlayveramiz. Xo'p desangiz agar. Ketdim bular. Yunusabadskiy donat qotdi. Eshityapsizmi, Aziz? Бля, Sanking вообще feeder ekan. Ha, nima deb? Nima deb? Qibraydan Bobur akani taniydilarmi? Bexabar Kumar Bob desa hamma bilardi. Ko'rsam taniyman, bro. Ko'rsam taniyman, ko'pchilikni taniyman. Просто endi ismini aytsanglar, tanish juda ham ko'pda unaqa ism bilan. Qaysi biri endi bilmayman-da. Docher tanish ham ko'p. Ha, Docher tanish ham ko'p. Rahmat sizlarga hammanglarga, bolalar. Olti beraveraman, похуй. Похуй, короче. Jalla. Soldi, Aziz. Bitta o'ldirishsin хотя бы. Kechagidek. Kecha фора berdim. Kecha ko'rdingizmi Bekani asl? Siqilganini. Фора berdi. Aza aka, nima bu o'yin? Vahshiylarcha-ku. Qaytib snayper olmaydi. Qaytib snayper olmaydigan qildingiz-ku. Endi. Tushlariga ham Ninani oltisi kiradi, yo'q. Ay, jalab. Urma, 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 urma. Urma, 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 urma. Yo'q, вообще kam oltin qoldi. Bo'ldi, keldim man. Amin. Voy, o'lib. O'ldim. Oxiri o'ldik mana. Ну-ка, дай-ка. Что там? Leo Leon. Endi bu yoqqa kelayotganlar hammasi любитель kelyapti-da, Aza bilan o'ynab ketishga чисто. Bitta yutishsa lekin maza qilishadi, lekin yutolmayapti-da. Manimcha, Beka, o'zingiz kirmasangiz bular yutolmaydi hali beri mana. Просто подписчик lar ham донат qilganlar o'ynasin dedim. Top bir nom bilan kompyuterxona ochsak qarshi Bunga emasmisiz? ochma, men o'ynayman. Otabek, ochmoqchi bo'lsangiz, jigarim, mandan o'tasiz baribir. Man chunki bu top bir franshizam mani patentlab yuraman, официальный hammasi. Bu joyda nomimni ishlatmoqchi bo'lsangiz, обязательно mani ruxsatim kerak bo'ladi, родной, sizga. Manga Telegramdan aloqaga chiqsangiz, любой ishni birga qilib ketaveramiz, bro. Man sizga misol yanada ideya beraveraman. Qanaqa qilsa bo'ladi mani nomimni ishlatsangiz. Chunki mani nomimni qo'ysangiz, уже mani ham obro'yim bo'ladi-da. Ertaga kimdir misol xafa bo'lib chiqib ketsa yoki qanaqadir kompyuterxona хуйня roq bo'lsa agar, уже minusda bu, aka. O'zingiz bilasiz-ku, tushunasiz-ku franshiza nimaligini. Agar ma'qul kelsa, birga ishlaymiz, jigarim. Ma'qul kelmasa, o'zingiz bilasiz yana. Misol juda ham ko'p nomlar bor. O'shalarni namelar bor, o'shalarni yozsangiz. Так, донат tushdi bizaga. Qani. Toshga borsam обязательно Beka akam bilan o'ynayman. O'rgandim. Aka, oldingiday so'kmaysiz. Siz aytyapti. Nima ekan ник? Oti nima ekan? Kim? Ot. Toshga borsam обязательно Beka akam bilan o'ynayman. O'rgandim. Aka, oldingiday so'kmaysiz. Lazizmi? Laziz, ha. Kim edi u? Сосед. Ha. Bo'ldi, kelaverasiz, брат. O'zi men hech qachon hech kimni so'kmaganman-ku. To'g'rimi, брат? Да, конечно. 100%. Beka 24 soat uxlamagan. 36 soat. 36 soat? Бля, gap yo'q lekin. 36 soat uxlamasdan mana bu yerda men bilan stream qilib o'tiribdilar, брат im. Бля, зачем я их так убиваю? Они мои гости, а я их так наказываю. И крест. И Frozen Sophie. Frozen Sophie надо дать слот. O'ynamadimi u? Yo'q. Voy, stanni qara. Bu baka bo'lar ekan. Ulug' aka. Ola! Mana snayperga qara, snayperchani qara. O skadisi bormi? Там скади у снайпера, оказывается. Да. Ой, у спектра, оказывается. Да. Yo, uni lekin o'ldira olmaymiz, push qilishimiz kerak. Joni ketmadi, ko'rdingizmi? Skar olsa ham. Давайте закончим, что-то мне уже не нравится эта катуха. Sizlar bunga 6 bergim kelmasdi. Snayper. Донат сейчас. Донатик пришел, донатик. 10 ming so'm Leo Leondan. Siz bilan o'ynab ko'rish niyat. Voy, бля, o'ldimmi man donat o'qiyman deb. Man aytyapman hozir, бля, juda серьезно ketyaptim, бля. Тихо, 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 тихо. O'ldir, kriplarni o'ldir. Qoldirmaslik. Давайте закончим быстренько, сейчас новую начнем. Я на себя не смотрел, я, оказывается, сдохнул, да? Sizlar ham aytmaysizlar. Ha, uх. Beka, uxlayapsiz-ku уже siz что-то. Pishib qolyapman уже, брат. Ha?